Endi konus hajmi mavzusu bilan tanishamiz. Konus qanday qilib hosil qilinardi? Bu to'g'ri burchakni uch burchak olamiz. Mana burchak to'g'ri burchak. O, A, B. Mana bu katetning uzunligi H ga teng bo'lsin. Bu katet R ga teng bo'lsin. Endi bu to'g'ri burchakli uch burchakni O, B kateti atrofida aylantiramiz. Bu aylanishidan konus hosil bo'ladi. Bu konus Y teng R taqsim H X to'g'ri chiziqni 0 H oralig'ida X o'qi atrofida aylantirishdan hosil bo'ladi. Mana biz bu konusni turli tomonlardan ko'ramiz. Mana Y teng R taqsim H X to'g'ri chizig'i. Buni 0 H oralig'ida X o'qi atrofida aylantiryapmiz. Natijada balandligi H ga teng bo'lgan va asos radiusi R ga teng bo'lgan konus hosil bo'lyapti. Konusning balandligi h ga teng bo'ladi. Bu konusning asosi hosil bo'ladi, deyli doira hosil bo'ladi. Doiraning radiusi r ga teng, ya'ni konus asosining radiusi r ga teng bo'ladi. Xo'p, endi bu konusning qanday hajmini qanday topamiz? Endi konus hajmini topish bilan shug'ullanamiz. Xo'p, mana bu to'g'ri chizig'ni mana bu OA kesmani bir to'g'ri chizig'ni grafikiy ko'rinishda tasvirlashimiz mumkin. Bu to'g'ri chizig'ning formulasi Y teng kx ko'rinishida bo'ladi. Bu yerda k koeffitsient. Chunki to'g'ri chiziq koordinatalar boshidan o'tyapti. Endi k ni topamiz. Buning uchun mana bir shayni alfa bilan belgilaydik. Bu holda tangens alfa teng qarshisidagi katetni mana yon katetga nisbatan r taqsim h. Mana tangens alfani topdik. Bu k ga teng edi. Demak, teng k ga. Demak, to'g'ri chiziqning tenglamasi Y barobar R taqsim H X ga mana bunday ekan to'g'ri chiziq tenglamasi. Endi konus hajmini topamiz. Konus asosining radiusi R ga teng, katta R ga teng. Konus balandligi esa H ga teng. Shu konusning hajmini topamiz. Mana rasmda mana shu konus tasvirlangan. Endi biz konusning hajmini topishimiz mumkin. Buning uchun biz quyidagi formuladan foydalanamiz. V teng P integral 0 dan H gacha, chunki kesmaning uzunligi H ga teng, 0 dan H gacha bo'ladi. F kvadrat x dx. Endi fx ning o'rniga mana buni olib kelib qo'yamiz. Bu fx bizda. U holda teng P ko'paytiruv integral 0 dan H gacha kvadrati R kvadrat bo'lu H kvadrat ko'paytiruv X kvadrat dx. Xo'p, mana buni integralni hosil qildik. Endi integralni hisoblaymiz. R kvadrat taqsim H kvadrat o'zgarmas. Uni integraldan tashqariga chiqarib yozamiz. Teng P R kvadrat taqsim H kvadrat ko'paytiruv X kvadratni integrallaymiz. Integral X kub taqsim 3 0 dan H gacha. X ning o'rniga h qo'yamiz. P r kvadrat taqsim h kvadrat ko'paytiruv, demak h kub taqsim 3 ni hosil qilamiz. Minus x ning o'rniga 0 qo'ysak, 0 hosil bo'ladi. Bu ifodani soddalashtirib qo'yamiz. H kvadrat bilan qisqarib ketsa, P r kvadrat h taqsim 3 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib, konusning hajmi P r kvadrat h taqsim 3 bilan ifodalanadi. Mana bu formula bilan ifodalanar ekan.